Rossiyadagi top mentalitetga keluvchi oliygohlarda o'qish niyatida bo'lgan hamyurtlarimiz diqqatiga Ross Universitet kompaniyasini tavsiya etamiz. Ross Universitet orqali siz Rossiyani siz istagan hududida joylashgan oliygohni siz istagan yo'nalishiga o'qishga kirish imkoniga 100% egasiz. Qaytgancha Ross Universitet orqali talaba bo'lgan kishilar uchun patentni endi keragi yo'q. Bu siz uchun yana bir imkoniyat. Ma'lumot uchun ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Bloomberg agentligining 14-iyul kungi xabariga ko'ra, Yevrokomissiya rahbari Ursula von der Leyen oq uyni gipnozidan xalos bo'lib, yangi qaror qabul qildi. Ursula von der Leyen o'rinbosari Valdis Dombrovskisni Bloomberg agentligiga ma'lum etishiga ko'ra, bundan buyon Ukrainaga beriladigan pullar nazorati misli kutilmagan darajada og'ir bo'ladi va Ukraina endi Yevropadan avvalgiday Kiyevda turib birgina bayonot berib pul ololmaydi. Boyisi endi pullar qattiq rejimli nazorat ostida, unda ham Yevropa ittifoqini shartlari to'liq bajarilgandan keyingina beriladi. Bu shartlarni esa Zelenskiy prezident bo'lgan Ukraina hech qachon bajara olmaydi. Endi fakt. Ursula o'rinbosari Valdis Dombrovskisni bildirishiga ko'ra, Ukrainaga Ursula keyingi 4 yil uchun aniq sonlarda 50 milliard yevro miqdorida pul ajratgan. Ammo bu pullarni endi Ursula Zelenskiyga ilgarigiday gadoylik qilgani uchun bermaydi. Ursulani yangi shartlariga ko'ra rasmiy Kiyev Yevropa ittifoqidan osha o'zi uchun ajratilgan 50 milliard yevroni olishni istasa, u holda birinchi bo'lib bu pullarni qayerga, qay tartib bilan sarflanish haqida dastur ishlab chiqish kerak bo'ladi. Keyin esa Kiyev endi Yevropa ittifoqini unga berilgan pullar Ukrainani qayta tiklashga sarflanish ishiga ishontirishi zarur bo'ladi. Ursula o'rinbosari Valdis Dombrovskisni urg'u berishiga ko'ra, Yevropa ittifoqi Ukrainani qayta tiklash uchun ajratib qo'ygan 50 milliard yevrodan 33 milliardi Ukrainaga kredit sifatida, 17 milliardi esa grant sifatida beriladi. Shunday ekan, endi Yevropa ittifoqini Ukrainaga xayr-ehson qiladigan pullari tugadi va bu yog'iga rasmiy Kiyev endi pulni olish uchun yaxshigina ter to'kish kerak bo'ladi. Ammo Valdis Dombrovskisga ko'ra, rasmiy Kiyev Yevropa ittifoqiga haligacha mamlakatni qayta tiklash bo'yicha dastur taqdim qilgani yo'q. Demak, pullar ham to ishonchli dastur paydo bo'lmaguncha berilmaydi. Eslatib o'tamiz, Yevropa ittifoqi tepasidagi bu o'zgarishga Zelenskiyning tili va Fransiyadagi namoyishlar chog'ida otilgan Ukrainaga Yevropadan berilgan snayper qurollari sabab bo'ldi. Bilmaganlar uchun eslatma, Zelenskiy NATO sammiti doirasida Vilniusda butun Yevropa, xususan Britaniyani unga vaqtida qurol yetkazib bermayotganlikda aybladi. Keyin esa Germaniyani Yevropadagi qo'rqoqlar ro'yxatini boshqaradi dedi. Bu esa birinchi navbatda Amerika Qo'shma Shtatlari delegatsiyasiga, undan so'ng esa Britaniya bosh vaziri Ben Wallace'ga yoqmadi. Xullas, Zelenskiyning noshukurligi uni o'zini endi o'ta og'ir vaziyatga tashlab qo'yadi. Shu o'rinda front ortadan tarqalgan noxush xabarga e'tibor qaratamiz. RIA agentligini namoyish qilishni imkoni yo'q videosi bilan bildirishiga ko'ra, Ugledarda Ukrainani bosqinchi guruhi ota bola ketayotgan avtomobilni o'qqa tutadi. Keyin esa ota bolani murdasini avtomobildan olib chiqib, butalar orasiga, avtomobilni o'zini esa yo'l chetiga, o'zlari boshqaruvidagi harbiy zirhli avtomobil yordamida chiqarib tashlaydi. RIA'ning xulosasiga ko'ra, dronlar orqali suratga olingan bunday qonxo'rlikni Ukraina armiyasi har kuni, har soatda takrorlaydi. Tashkil qilingandan buyon yerga foydasi tegmagan Birlashgan Millatlar tashkiloti esa bunday videolardagi qonli vaziyatlarni ko'rib, o'zini ko'rmaganga oladi. Endi esa shu soatlarda shov-shuvga aylangan Vengriya bosh vaziri Viktor Orbanni Ukrainaning suvereniteti haqidagi bayonotiga to'xtalamiz. 14-iyul kuni Vengriya bosh vaziri Viktor Orban Vengriyani Kosus radiosidagi to'g'ridan to'g'ri efirda Ukraina suvereniteti yo'q mamlakat deb atadi. Orbanni o'z so'zini isbotlashiga ko'ra, Kiyev hatto hozir ham o'z hududidagi amaldorlardan tortib, kichik kompaniyalarning ishchilariga oylik maoshni g'arbdan olib bermoqda. Shuningdek, uni armiyasi ham qurollari ham endi deyarli yo'q va Ukrainani kislorod bilan ichimlik suvi va tabiiy gazdan tashqari hamma narsa bilan Amerika Qo'shma Shtatlari va Yevropa ta'minlamoqda. Shunday ekan, Ukraina allaqachon
o'z suverenitetini yo'qotib bo'lgan mamlakat hisoblanadi. Qolaversa, Ukraina endi o'z suverenitetini Amerika Qo'shma Shtatlari va Yevropaga qaramlikdan kutilmaguncha qaytarib ololmaydi. Bu gaplarga esa Kiyevni tushungani aniq. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfolam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.